Hali tabibinskiy ishga tushdi. Bemorlar kelinaveradi. Kimni navbati? Sizda nima kasallik? Yo, menda kasallik emas, mani bolam kvadrober bo'lib qoldi. Bobik, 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 olib kel. Brat, unaqa ishlarga meni aralashtirmang. Keyingisi. Sizda nima kasallik? Tabib, bir oydan beri uxlolmayman. Uyqusizlik kasaliga uchraganman. Ya men sizni bittada uxlatib qo'yaman, ishoning. Hey! Ustiga adyol tashlab qo'yinglar, maza qilib uxlasin. Keyingisi. Sen qo'yog'i bilan o'tgan safar ichishga qarshi lecheniya qiluvding, to'g'rimi? Bitta ichadigan bo'lsang, bitta barmog'ingni uydagilarni kesib yuboradigan edi. Nima bo'ldi? Vo, onasini emsa, mo qo'yog'ida barmoq qolmabdi-yu. Oyog'imdagi barmog'im ham qolmadi. Lekin maza qilib ichkim kelyapti-da, tabib tog'a, nima tavsiya berasiz? Hozir bitta barmog'ingni kesib yuboraman, ichish tugul hayotga ham qiziqishing qolmaydi. Yo'qol hayvon ko'zingga o'laymi yo'liga. Endi jicha kutib turasizlarda bemorlar, bizda obed. Ya sizlar ham mana raya suvlardan ichinglar, o'zimiz Andijonda ishlab chiqariladi. Tabiiy Zamzam suvlari qo'shilgan. Oyog'im qiziyaptimi? Yi! Tur yo'qol itga o'xshagan hayvon, hayvon. Oling mana kvadroberingizni. Yashamaylik ekanda.